Assalomu alaykum. BBC O'zbek ko'rsatuvi huzuringizda BBC yangiliklari bilan men Gulsevar Zamon. Afg'onistonda COVID-19 ga chalinganlar soni yanada ortgani manzarasida bemorlarni qon plazmasi bilan davolash ijobiy natija bergan. Hindiston kasalxonalari koronaga chalingan bemorlar bilan to'lib ketgan. Hukumat esa karantin cheklovlarini yumshatmoqda. Samillar Saymajiddin Pakistan and the rest. Dehli masjiddagi ahli baytga tegishli deyilayotgan tabarruk ashyolar. Ular Hindistonga qanday borib qolgan? Ichki ishlar vazirligiga ko'ra Kobulning 3-chi amniyat havzasidagi Shershoh Suri masjidida juma namozi payti portlash yuz bergan. Afg'oniston ichki ishlar vazirligi so'zchisi Tariq Oryon portlovchi vositalar masjid ichkarisiga oldindan joylashtirib ketilganini aytgan. Unga ko'ra 4 kishi, shu jumladan Mulla Imom Mavlaviy Azizulloh Muflih o'ldirilgan, yana 8 inson jarohatlangan. Hodisa mas'uliyatini hech kim zimmasiga olmagan. Bundan bir necha kun avval Kobuldagi vazir Akbarxon masjidida amalga oshirilgan hujumda taniqli din olimi va masjid imomi Ayoz Niyoziy bir necha namozxon bilan birga hayotdan ko'z yumgandi. Afg'onistonda korona bilan bog'liq holatlar ortib bormoqda. Mamlakat sog'liq vaziri so'nggi 24 soat ichida koronavirus bilan bog'liq 656 holat aniqlanganini aytgan. Mamlakatda koronaga chalinganlar soni hozirda 23546 nafarga yetgan. Oxirgi bir kunda 20 kishi hayotdan ko'z yumgan. Ushbu raqamlar sog'liq vaziri xususiy kasalxonalarda COVID-19 ga test qilish va tashxis qo'yishga izn berish ortidan e'lon qilingan. Balx omma sog'liq boshqarmasi boshlig'i Nizomiddin Jalilning ma'lum qilishicha, qon plazmasi quyish orqali davolash ijobiy natija bermoqda. Ushbu davolash usuli mamlakatda birinchi marta Balxdagi Abu Sina kasalxonasida amalga oshirilgan. روش‌های تداوی مصابین COVID-19 همانو COVID-19 کسالیگه چالنگرلانی داوالاشنی اصولاردن بره بو شفا تاپگن انسانلارنی قانونو اولارگه قویشتن ایبارد. اصول چین و بعض مملکتلارده باشلنده و یخشی نتیجه هم بیرده. Bundan 3 hafta avval hamkorlarimiz Balx viloyatining Oma sog'liq riyosatida plazma qonunni quyish orqali davolash jarayonini boshlashdi. O'tgan hafta shifo topgan shaxslarning qon plazmosi ahvoli og'ir bo'lgan 6 nafar kasalga ketma-ket qo'yildi. Baxtga muvofiq kasallarning umumiy ahvoli yaxshilanmoqda. O'tgan kun Oma sog'lig'i vazirligi matbuot yig'ilishida mamlakatning 34 viloyatida shifo topganlarning plazma qonlari amaliy ravishda quyilishi haqida qaror qabul qilindi. Men bu muvaffaqiyat bois Balxdagi mutaxassislar va mamlakatning barcha shifokorlarini tabriklayman. Shifo topganlarning plazma qonlarini qaytadan istifoda qilish orqali mamlakat miqyosida COVID-19 ga chalinganlarning o'limi miqyosi kamayishiga umidvormiz. Balx omma sog'lig'i boshlig'i Nizomiddin Jalil edi. Hindiston hukumatining ogohlantirishicha poytaxt Dehlida koronavirusni yuqtirganlar soni julay oxirlariga borib 500,000 ortishi mumkin. Hozirda shaharlar ichida COVID-19 ga chalinganlar soni bo'yicha Mumbai eng birinchi o'ringa chiqqan. Mumbai bu jihatdan Chinning Wuhan shahrini ham ortda qoldirgan. Mamlakat kasalxonalari bemorlar bilib to'lib toshgan. Yogita Limaya lavhasi. Farzand tug'ilishini nishonlashga tayyorgarlik ko'rayotgan oila endi motam tutmoqda. Ular 13 soat kasalxona ovora bo'ldilar. Nilam Singh 8 oylik homilador edi. Nafasi qisa boshladi. Kasalxona to'la ekanligini aytib qabul qilmadilar. U ambulansda vafot etdi. O'zimni mutlaqo tanho his qilmoqdaman. O'g'lim onam qani deb so'raydi. Nima deyishimni bilmayman. Juda yaxshi inson edi. Qayg'udaman. Mana bu shaxs ham xotiniga yordam yetkazishlarini so'rayapti. Aytishicha, dastlab kasalxonalar uni qabul qilmadilar. Bir necha soatdan keyin banihoyat uni qabul qilganlar. Ijtimoiy tarmoqlar yordamga muhtoj odamlar iltijolariga to'la. Dehlilik ayol otasi yordamga muhtoj ekanligini aytadi. Hatto sobiq xalq vakili jiyani hayotini saqlab qola olmagan. Bu kabi fojialar hisobsiz. Vaziyat o'ta og'ir bo'lishiga qaramay, mamlakatda karantin choralari yengillashtirilmoqda.
Iqtisodiy muammolar mamlakatni qayta ochilishga majbur qilmoqda. Mumbai kabi shaharda uyda qolish va omma naqliyotidan foydalanmaslikning hozirda iloji yo'q. Odamlar har gal virus qo'rquvi bilan uydan chiqqan vaqtlari kasal bo'lib qolsalar, yordam bo'lmasligini biladilar. Shifokorlarga ko'ra, virusni jilovlash uchun yetarli choralar ko'rilmagan. Karantindan eng avvalo kutgan narsamiz virusning tarqash zanjirini uzish edi. Buning uchun keng miqyosli testlarni o'tkazish zarur edi. Lekin shunga amin bo'ldikki, karantin yaxshi rejalanmagan edi. Hukumatga ko'ra, kelasi oyda birgina Dehlining o'zida 500,000 inson virusga chalinishi kutilmoqda. Shifoxonalarda minglab bistarlar yetishmaydi. Hindistonga virus yetib kelgan vaqtda ko'plar ro'y berishidan xavotirda bo'lgan holat allaqachon yetib kelgan. Koronavirus sizga va o'zingiz yashayotgan mintaqa odamlari hayotiga qanday ta'sir qilmoqda? O'z hikoyalaringizni bizning Facebook'dagi sahifamizga yo'llang va kasallik haqidagi eng oxirgi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan BBC O'zbek ko'rsatuvlarini YouTube orqali to'liq shaklda tomosha qiling. Siz Londondan BBC'ni tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Tolibonga ko'ra, ular o'z xabsxonalaridan 70 dan ortiq hukumat askarlarini yaxshi niyat yo'lida ozod qilishgan. Mahbuslarni ayirboshlash o'tgan yili Amerika va toliblar o'rtasida erishilgan bitimning bir qismidir. Sal avvalroq Jamhur rais Ashraf G'ani yana 2000 nafar Tolibon mahbusini ozod qilishini aytgandi. Dunyo hissa bozorlarida narxlar tushib ketgan. Bunga Amerikadagi koronavirus tarqalishi tezlashishidan qo'rquv va buning iqtisodga ta'siri borasida xavotirlar sabab bo'lgan. Ayni paytda Buyuk Britaniya iqtisodi aprel oyida 20%dan ortiqroqqa sustlashgan. Bu iqtisodning oylik qisqarishida rekord ko'rsatkichdir. Jamhur rais Tramp polis xizmatini keskin isloq qilish borasidagi chaqiriqlarni rad qilgan. George Floydning o'ldirilishi ortidan irqchilik va polis xizmatida shafqatsizlikka qarshi norozilik namoyishlari 2 haftadan beri davom etmoqda. Texas eyalotidagi chiqishida janob Tramp polis xizmatini tayyorlovdan o'tkazish va ko'rsatmalar ishlab chiqishga ko'proq pul ajratish va'dasini bergan. Hindiston poytaxti Dehlidagi Jomi Masjid Boburiylar davri eng noyob me'moriy obidalaridan biri. Masjidi Jahonnoma deb nomlangan ushbu jomida bir vaqtning o'zida 25 ming kishi namoz o'qishi mumkin. Ayni paytda masjid Dargoh Asar Sharif, muqaddas asorlar saqlanadigan joy deb ham ataladi. Dargoh vasisi ushbu tabarrik ashyolar Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uning ahli baytiga tegishli ekanini aytadi. Men asrlar davomida saqlab kelingan asorlarni o'z ko'zim bilan ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Dehli Hindistonning Jama masjid esa Dehlining yuragi bo'lib kelgan. Bu Hindistondagi eng yirik masjidlardan biri hisoblanadi. Uni 17 asrda Boburiy hukmdorlardan bo'lgan Shoh Jahon bunyod ettirgan. Bilasiz, Janubiy Osiyoda barcha masjidlarda ham ayollar kirib ibodat qilishlariga izin berilmaydi, ammo aynan mana shu masjidda ayollar jamoat bilan birga namoz o'qishlari mumkin. Masjid Dargoh Asar Sharif muborak buyumlar saqlanadigan joy ham deb ataladi. Dargoh vasisi Said Zuhur Husayni ushbu buyumlar ahli baytga tegishli ekanini aytadi. This is part of the Holy Quran. Mana bu muqaddas Qur'onning bir parchasi. Hazrat Ali payg'ambarimizning kuyovlari davrida yozilgan. Ushbu Qur'on nusxasi kiyik terisiga kufi yozuv uslubida bitilgan. Bu asl nusxa. Uning yozilganiga 1400 yil bo'ldi. Uning boshqa parchalari butun dunyoga sochilib ketgan. Ayrim qismlari Turkiyadagi Topkapi muzeyida saqlanadi. Samin Istanbul Topkapi Museum. This is half of the Holy Quran. Mana bu muqaddas Qur'onning yarmi. Bu Imom Hasan ko'chirgan nusxa. Uslub ayni kufi yozuv uslubi. Buning ham yarmi Istanbuldagi Topkapi muzeyida, yarmi shu yerda. Half of it is in Istanbul Topkapi Museum. And half is here.
The hair of Prophet Muhammad sallallahu alayhi Bu esa payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning mo'ylari. Mo'yin Muborakning bittasi Istanbuldagi To'pqop saroyida, ikkitasi Hindistonda, ya'ni biri Kashmirda, yana biri mening qo'limdagi. One in Istanbul Topkapi Museum, two in India, one in Kashmir and one I'm holding. Bu nima? Bu mum. Mumda turibdi. Sandal of Prophet Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Mana bu esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shippagi. Bu yerda bosh barmoq turgan. Mana bu o'rtadagi bog'i tavon tarafi tuyaning terisidan tikilgan. Mana bular yosman gullari. Shippakni quruq ushlab turish uchun solib qo'yilgan. Gullar yiliga 2 martadan yangilab turiladi. Dunyoda payg'ambarimizning bir juftgina poyabzallari qolgan. Uning bir poyi mana shu. Bu o'ng oyoqniki, chap oyoqniki. Istanbulda. Left in Istanbul to Kapi Museum. Ushbu asoratiqalarning Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uning ahli baytiga tegishli ekaniga oid aniq hujjatlar bormi? Ular qanday qilib Hindistonga kelib qolgan? Men bu haqda hindistonlik tarixchi olimi Rana Safidan so'radim. These tabarrukat were brought to India by the Mughal kings who had inherited it from Amir Temur. Ushbu muqaddas ashyolarni Hindistonga Boburiy shohlar olib kelishgan. Ularga esa Amir Temurdan meros bo'lib qolgan deyiladi. Amir Temurga esa ushbu tabarruk ashyolarni Sulton Boyozid bergani aytiladi. Ayrim manbalarda buyumlarni Boburiy shohlar Konstantinopol, ya'ni Istanbuldan olib kelishgan haqida yoziladi. Men mazkur ma'lumotlarni Voqiyatul Darul Hukmatul Dehli kitobidan oldim. Kitob Mavlaviy Bashariddin Ahmad Dehlavi tomonidan 1919-yilda yozilgan. Sir Said Ahmad Xon ham bu haqda o'zining Asarul Sanadid kitobida yozgan. Faqat unda muqaddas ashyolar haqida ma'lumotlar berilmagan. Faqat bu ashyolarning mavjudligi borasida aytiladi. In the reign of Aurangzeb Alamgir, these tabarrukats were given to the Avrangzeb Olamgir davrida ushbu muqaddas ashyolar Jome masjidga berilgan va shu yerda saqlangan. Boburiylar hukmronligi qancha davom etgan bo'lsa, shohlar kelib ularni ziyorat qilishgan. Ayniqsa Meroj kechasida maxsus ibodatlar tashkil qilingan. Hozir ham ushbu muqaddas ashyolar ziyorati jamoatchilik uchun ochiq. Ammo islom olimlari barchasi ham bu kabi buyumlar Muhammad sallallohu alayhi va sallamga tegishli ekaniga oid da'volarga ishonishmaydi. Ayrim din olimlari bu iddaolar kuchli ilmga asoslanmaganini aytishadi. Shunday esa-da asrlar davomida podshohlar ham qo'lma-qo'l qilgan, ko'z qorachiqlaridek saqlagan muqaddas Qur'on nusxalari hamda tabarruk sanalgan buyumlarni bir bora ko'rish va ko'zga surtish uchun yiliga ming-minglab insonlar ushbu dargohga tashrif buyuradilar. Mana bu Kanada bosh vaziri Justin Trudeau'ning imzosi. U osorat yiqalarini ko'rish uchun o'tgan yil kelgan edi. Jomi masjidiga men koronavirus inqirozi yuzaga chiqmasidan oldin borganman. BBC'da sport yangiligi. Ispaniyaning eng oliy maqom futbol musobaqasi La Liga qayta boshlandi. Ilk bellashuvda Sevil jamoasi raqibi Real Betisni 2-0 hisobida mag'lub qilgan. O'yin yopiq eshiklar ortida virtual ishqibozlar olqishlari bilan o'tgan, ammo texnik muammolar bois ovozlar tez-tez kesilib qolgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling. Juma oqshomingiz xayrli o'tsin.